Ben Namaz Dilşat Torayevich, 1969 yıl Qashqadaryo viloyati Qamash tumanida tug'ilganman. 1987 yıl o'rta maktabni bitirgandan keyin Toshkent shahriga institutga topshirdim. Ximik texnologiya institutini topshirgandan keyin 1995 yıl institutni bitirdim. Va shundan so'ng 1997 yılda Shayxontohur tumani ichki ishlar bo'limiga hujjatlarni topshirdim. Shayxontohur tumani Oqlam mahallasiga profilaktika naziri bo'lib keldim. O'sha paytda bizda uchastka naziri deb aytilardi. Mana shundan buyon 1997 yildan beri bugun kungacha shu mahallada xizmat qilib kelmoqdaman. 1997 yil kelganimizda ichki ishlar profilaktika inspektorlarida bunaqa hech qanaqa bir o'sha davrlarda sharoitlar bo'lmagan sababi uchastka militsiya tayanch punkti deb aytilgan paytda har bir mahallada xizmat xonalari bo'lmagandan keyin korxona, tashkilot, bog'cha, maktablarda vaqtinchalik bir xonalarni ajratib foydalanib turardik. Qo'limizda ratsiyalar bo'lardi, lekin xizmat xonalari unaqa telefonlar bo'lmaganligi sababli janjal to'polon bo'lib qoladigan bo'lsa, uni biz yarim soat 40 minutdan keyin bilar edik. Shundan so'ng mana Shayxontohur tumani ishlayotgan paytimda shuncha sharoitlar davlatimiz tomonidan yaratildiki, mana hozirgi kunda mahalla fuqarolar yig'inida har bir mahallaga bittadan mahalla fuqarolari uchun binolar qurildi. Shundan so'ng hamma profilaktika inspektorlariga juda ham bu qulayliklar tug'dirdi. Bizaga profilaktika inspektorlarga qulaylik bo'lganligi har bir mahallaga xizmat xonalari biriktirib berildi. Unda telefonlar bor, kompyuter jihozlari bilan qilindi, ratsiyalar berildi. Undan keyin mana yaqinda bu anaqalar bo'ldi, prezidentimiz tomonidan qilingan narsalar, mana planshet hammaga profilaktika inspektorlarga berilgani bizlarga juda ham foyda yaxshi bo'ldi. Sababi ilgari profilaktika inspektori xodimlar hammasi fuqarolarning shaxsini aniqlash uchun tuman IIBga olib borar edik. Mana endi hozir planshet orqali joyida fuqarolarni ko'chada, mahallada ushlagan, masalan, bir shubhali bo'ladigan bo'lib qoladigan paytda planshet orqali tekshirganimizda hamma qidiruvda emas, shaxsini aniqlaydigan hamma anaqalar bazaga kiritilgan. Bu bizlar uchun juda ham qulay bo'ldi. Ayniqsa fuqarolar uchun ham qulay bo'lganligi sababi ularni ham avaragarchilikdan ancha yiroq bo'ldi. Biz Dilshod bilan 90-yil yildan beri birga ishlaymiz. 90-yil yillarda internatga kelganlar, 98-chi maktab internatda. Men ham qovur edim, bular ham qovur bo'lganlar. Hammamiz birga ishlaganmiz. Bitta oila edik. Opa-uka edik, ona-bola edik. Tan jon sog' bo'lsin, hamisha sog'-salomat bo'lsin. Kelgan mahallamizda olib qoldik buni. Mahallada ishlasinlar, maqsadlar deb. Yo, yaxshi. Obro'si ham yaxshi. Ishiga halol, mehnat qiladigan insonlar. Yaxshi, tan jonlar sog' bo'lsin, ish qilib bolalarga bosh bo'lsinlar. Onlayn sud hozir joriy qilindi. Ayniqsa shu sud bo'yicha bitta narsani aytmoqchi edim. Odatda bizda har doim oilaviy janjallar bo'lib qolishi mumkin yoki bir qanaqadir har xil holatlar bo'yicha ma'muriy sudiga biz odamlarni olib chiqishimiz kerak bo'lsa, kamida bir 4 soat, 5 soat vaqtimiz ketar edi. Mana endi shu prezidentimizning chiqargan farmonlari bo'yicha onlayn sud joriy etildi. Hozir har bir go'mimizda mana 4-chi IIB deyiladi. O'shanda 12 ta mahalla bo'ladigan bo'lsa, shu mahalladan agar sudga borilmaydi va to'g'ri o'sha ichki ishlar 4-chi ichki ishlar bo'limiga olib boramiz. Shu vaqtda o'zida bir 15-20 minut ichida bu narsalar hal bo'ldi. Bu bilan fuqarolarni ham, profilaktika inspektorlari xodimlarini ham ancha ishiga yengillik bo'lmoqda. Mana shu inson bizani mahallamizda, bizani Oqlom mahallamizda uchastkavoy bo'lib ishlagan, mana necha yil, 20 yildan oshib ishlagan bo'lsa, 20-25 yil bizani mahallamiz doim tinch bo'lgan. Hech biron bir jinoyatchi kelib, biron bir huquqbuzar kelib, boshqa har xil noqonuniy harakatlarni men ko'rmaganman. Bu odamlar doim jinoyatchilar, huquqbuzarlar qo'rqqan, bu yerga yaqinlashmagan. Shuning uchun men xohlardimki, shunaqa Dilshod aka Namozovga o'xshagan insonlar ichki ishlar tizimida ko'payishini xohlardim. Profilaktika inspektorlariga yana bir yaratilgan narsasi har bir mahallada profilaktika inspektorlariga xizmat uyi berilgan. Bu bilan nima demoqchimanki, kecha kunduz misol uchun mahallada har xil holat bo'lib qoladigan bo'lsa, mahalla fuqarolari shu profilaktika inspektorini joyida, ya'ni yashash joyida, yashash uyida kechasimi, kunduzgimi bo'ladigan joyida
topib, misol uchun kerakli maslahatini olish mumkin. Yoki janjal bo'lib qoladigan bo'lsa, bir qanaqadir vaqtda, chegaralangan vaqtda yetib kelish imkoniyati berildi. Yana bizga bitta qulay tomoni prezidentimizning mana har bir profilaktika inspektorlariga imtiyozli kredit asosida avtomashinalar bilan ta'minlab berdi. Bu hozir berilganligi bizlarda juda ham vaqtida hamma ishni bajaradigan holatda shay bo'lib xizmat qilib kelmoqdamiz. Namoz dishot haqida gapiradigan bo'lsak, bu o'zini ustida ishlaydigan malakali huquqshunoslardan biri hisoblanadi. Fuqarolarning o'rtasida to'plam qolgan qanaqadir bir muammolar bo'ladimi, boshqa holatlar bo'ladimi, shuni o'zini yechimini topishda o'zini yordamini ayamaydigan xodim sifatida men buni bilaman. Bundan tashqari o'sha mahallada bilamiz, ba'zida kam ta'minlangan oilalar bo'ladi, boshqa bir qanaqadir sharoiti og'ir oilalar bo'ladi, ularga ham o'sha o'zini yordamini ko'rsatishda, qanaqadir bu huquqiy yordam berishda ham o'zini yordamini ayamaydigan xodim sifatida bilaman. Oqlan mahallasi tumanimiz 3 sektor hududiga kiradi. Mahallamizdagi kam ta'minlangan oilalar, temir daftarda bo'lgan ayollarimiz bor. O'shalarga bevosita yordam berib kelmoqda. Har doim uzviy ravishda hamkorlikda ishlab kelmoqdamiz. Mana mahallamizda hozir mahalla raisi, hokim yordamchisi shtati ochilgan. Undan so'ng yoshlar bo'yicha o'rinbosar shtati ochilgan. Profilaktika inspektorini katta yordamchisi bor. Mahalla xotin-qizlar xodimlari ayol kishidan iborat berilgan. Bizlar hamkorlikda shu mahallani uzviy ravishda jinoyatchilikning oldini olib, huquqbuzarliklarning oldini olish maqsadida hamkorlikda ishlab kelmoqdamiz. Mahallamizda undan tashqari har bir ko'chalarga kuzatuv kameralari qo'yganmiz. Bizning mahallamizda Oqlan mahallasi tumanimizda yashil hudud toifasiga kiradi va bundan men juda ham xursandman. Dilshodjonni 25 yildan beri taniyman. Bizning mahallaga xizmati juda ko'p bo'lgan. Umri uzoq bo'lsin. Doimo xalqqa xizmatida bo'lgan. Qanday masalada bo'lsa, shunday masalalarni hal qilgan, harakat qilgan. Shuning uchun biz o'zimizni shu mahallamizni haqiqiy fuqarosi, haqiqiy farzandi deb bilamiz. Buni xizmatlarini butun mahalla yaxshi ko'radi. Chunki yaxshi insonning mehnati hech qachon yo'q bo'lib ketmaydi. Hammadan xabar olib, hamma ishlarga boshqosh bo'lib, mahallaning qanday tashvishlari bo'lsa, yordam berishga harakat qilgan. Oqlan mahallasi qadimda o'zi ko'hna Oqlan mahallasi deyiladi, tub aholi hisoblanadi. Shu mahallada mana 25 yil ishlaganligim asl sababi to'y, maraka, janozali joylar bo'lib qoladigan bo'lsa, o'z vaqtida borib, nima xizmat deb oldida mahalla raislari bilan turganimizga mana shu mahalla ancha mana o'zini farzandidek qabul qilishdi. Bunga bir oddiy bir misol 2018 yilda rotatsiya bilan Uchtepa tumanida ishlagan vaqtimda mahalla fuqarolari o'zimizning rahbariyatlarga chiqib o'zini takliflanib berib, mana shu bilan yana shu mahallaga qaytarib olib kelib qo'yishdi. Hozirgi kunda shu mahallada mana xizmat qilib kelmoqdaman hozir. Buning uchun mahalla fuqarolari, mahalla aholisiga shu ishonchlarini oqlaganim uchun hammasiga rahmatlarimni aytaman. Ular ham misol uchun profilaktika inspektorimiz o'zini farzandidek qabul qilishgan meni. 97-yil xo'jayinim bilan turmush qurganmiz. Bir oydan keyin Toshkent shahriga ko'chib kelganmiz. Birinchi hayotimizni o'sha sirkning yonida anaqa obshijitiya bo'lardi-yu, o'sha obshijitiyadan boshlaganmiz. O'sha yerda 1 yil turganmiz. Keyin undan chiqib kvartiraga chiqib olganmiz. Kvartiradan sekin-sekin qarindoshlarni uyiga turib boshlaganmiz. Ikkalamiz bir yoqadan bosh chiqarib oldin 3 xona oldik. Keyin bu uylarni oldik. Mana farzandlarni o'qib, tarbiyaladik. 3 ta o'g'limiz bor. Lekin bu kunlarga yetib kelish o'z bo'lmagan. Juda ham qiyinchiliklar ko'p bo'lgan. Tinim bilmasdi, kechasi 11, 12, 1 gacha yurardi. Bir sumka bilan kelganmiz. Hech narsamiz yo'q bo'lgan. O'sha noldan boshlaganmiz hamma hayotni. Xo'jayinim bilan shu kunlarga yetib kelishimizga avvalo sabr, juda katta sabr kerak bo'ldi. O'sha farzandlarimizni o'qitdik. Mana katta o'g'lim yaxshi balla oldi, xudo xolasa chet ellarda yaxshi institutlarga kirmoqchi. Xo'jayinim ham juda ham anaqa qalbi toza, muomalali insonda, mana shuning uchun bitta joyda shuncha yil ishladi. Bu
butun mahalla o'zini anaqasi deb qolgan. Oila azas deb qolgan. Tanimagan odami yo'q. Kechasi 12:1 da ham telefon tinmaydi. O'chirib qo'ysiz bo'lmaydimi deyman, yo'q, to'xtab turib, birontasi ish bilan qilayotgandir deb uyqudan turib, koridorda gaplashib yuraveradim ham. Mayli, shunchalik bo'ldi. Hozir xudoga shukr, mana mashinamiz ham bor, to'rxonali uyimiz bor. O'tgan yili Spark mashinalar yutib oldi. Shu yaxshi xizmatlari evaziga butun kollektiv xursandmiz deb hammasi olqishlabdi. Hech kim chunki mehnatini biladi-da baribir. Bu ham bizga bitta katta imkoniyat bo'ldi. Juda ham xursand bo'ldik. Shu yangi uyimizga yangi mashina olib qoldik. Rahmat aytamiz. Davlatimiz rahbarini, ichki ishlar xodimlariga, ayniqsa profilaktika inspektorlariga bergan shuncha shart-sharoitlardan to'g'ri foydalangan holatda e'tibor berganlari uchun hurmatli prezidentimizga rahmatlarimizni, minnatdorchiligimizni aytamiz va shu bilan birga hozirgi paytda yosh xodimlarga aytadigan maslahatim shuncha mana shart-sharoitdan to'g'ri foydalangan holatda yaxshi mehnat qilish kerak, yaxshi ishlash kerak, mahallada o'zini ko'rsatish kerak. Mahallada qancha shu yaxshi xizmat qilib ishlaydigan bo'ladigan bo'lsa, mahalla fuqarolarida o'zida ancha obro' e'tiborga ega bo'ladi. Va prezidentimizga sodiq qolgan holatda shu mehnat qilib ishlagan yaxshi deb o'ylayman. Bizning mahallamizda 1997-yilda Dirshod uchastkoy bo'lib kelgan, hozir Dirshod To'rayevich. Shundan men o'zim 91-yil ishga tushgan bo'lsam, 97-yildan beri buni taniyman. O'zini ishlariga yaxshi munosabatda bo'lib, xalq bilan, mahallamiz aholilari bilan juda yaxshi munosabatda bo'lib ishlagan. Shu davr ichida bu ancha-muncha ishlarni amalga oshirdi. Masalan, o'zimizning mahalla fuqarolarini mana tartibga chaqirish, anu jinoyat ishlarini oldini olish, shunaqa bo'yicha ishlarni samarali olib bordi. Mahallamiz raislari bilan bizlar bilan birgalikda faol ishladi. Men shu orada 2 yil posbon sardori bo'lib ishlaganman Dirshod bilan birga. Kechasini kechasi demadi, kunduzini kunduzi demadi. Yaxshi mehnat qildi, samarali ishladi bizlar bilan. Barcha profilaktika inspektorlarini, mana shu bizani namozda Dirshodga o'xshagan haqiqiy, sof dil inson bo'lib ishlashini xohlardik. Dirshod Namozovning jonkuyarligi, vazifasini sidqidildan bajarishi, qolaversa o'z mahallasini sevishi va shu mahalla ahlining profilaktika inspektoriga bo'lgan hurmati barcha xodimlarga o'rnak bo'ldi. Namunali xizmatlari uchun Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i general-mayor Aziz Toshpo'latov tomonidan 5 million so'm pul bilan moddiy rag'batlantirildi. Maqsadimiz yurtimizning tinchligini saqlash, fuqarolarimizning xavfsizligini ta'minlash va bu bilan biz profilaktika inspektorlari hamisha O'zbekiston Respublikasiga xizmat qilamiz.